inson borki, rizq qidirish bilan ovora. Hammamiz mana shu rizqimizni topishlikka harakat qilyapmiz. Alloh kimni rizqini qayerga sochib qo'ygan bo'lsa, shu yerdan oladi deb bejizga aytmaydi. Har bir musulmon bilishimiz kerak bo'lgan bir qoida bor. Alloh taolo har bir bandani bu dunyoga kelarkan rizqini belgilab qo'ydi. Alloh belgilab qo'ygan rizqni oxirigacha olmasdan turib hech kim bu dunyodan ketmaydi. Hammamiz rizqimiz belgilangan aslida. O'sha rizqimizni olmasdan turib ketmaymiz. Shuning uchun rizq bobida qayg'urayotganimizda Razzoq bizga rizqini belgilab qo'yganligini ham unutmasligimiz kerak. Lekin mana shu belgilangan rizqni kimdir shoshilib harom yo'l bilan topib oladi, kimdir sabr qilib halol bilan oladi. Lekin o'sha belgilanganini oladi. Yer yuzida o'rmalab yuradigan har qanday jonivor borki, Alloh rizqini bergan. Rizqini bergan. Dengizlarda shunday katta bir kitlar bo'lar ekanki, bir taomlanganda tonnalab taom yeydi balig'i. Shularni ham rizqini beryapti Alloh. Yer ostidagi qumursqalarni ham rizqini beryapti. Alloh taolo bir marta Musa alayhissalomga bir o'zini qudratini, o'sha razzoqligini ko'rsatish uchun qo'lidagi aso bilan bir toshni urishlikka amr qildi. Musa alayhissalom bir toshni urganida tosh yorildi. Ichidan yana bir tosh chiqdi, uni ham yordi va oxirida toshlar ichidagi toshning ichidan bir qurt chiqdi. Qurtni og'zida yeyotgan taomi bor edi. Ya'ni shuncha toshlarni ichidagi bir kichkinagina qurtni og'ziga taom solib qo'ygan Alloh insoniyatni taomsiz qoldirmasligini nishonasi. Shunday ekan, rizq azizlar Alloh tomonidan bizga berilgan buyuk ne'mat. Ammo bugun bizlarda savol ko'payadi. Qanday qilsak mana shu rizq o'zi belgilangan bo'lsa, bu ko'paymasa, unda hech narsa qilmasdan o'tirsak bo'lar ekanda degan savol chiqadi. Alloh rizqimizni belgilab qo'ygan bo'lsa, nima qilamiz ishlab? Yo'q azizlar. Dinimiz rizq Razzoq bo'lgan Allohdan ekanligini bilamizda va shuning bilan birga sababini qilishlikka harakat qilamiz. Alloh bunga buyurdi. Farzand rizq. Hammamiz bilamiz. Farzand rizq. Lekin shu farzand rizqini topishligi uchun oila qurishimiz kerak. Oila qurishimiz, uylanishimiz sabab. Sababini qilamiz, rizqni Allohdan so'raymiz. Xususan bizning mazhab ulamolari aytadilarki, rizqning barakasini Alloh ko'paytiradi. Rizqni haqida tashvishlanishimiz, rizqni haqida duo qilishimiz, duo olishimiz o'zi rizqni barakasini ko'paytiradi, rizqni ham o'zi ziyoda qiladi deganlar bor. Shuning uchun biz rizq bobida harakatimizni qilamiz, sababini qilamiz va berganiga qanoat qilamiz. Ana o'sha rizqqa bo'lgan munosabat.